xolis tuvi kanalimiz obunachilari. Alloh suyukligi Rizvonni xolis tuvi kanalimiz orqali hamma yaxshi tanib oldi. Yaqinda Rizvon haqida yana bir ajoyib xushxabarni bilib olamiz. Ushbu xushxabarni sizlarga ham aytishni joiz deb bildik. Bu xushxabarni haqiqatligini Rizvonni onasidan bilib oldik va aniqlik kiritdik. Bu shunday xushxabar ediki, Rizvonning xastaligini davolash imkoni topilibdi. U shifokor kimligini oshkor qilmasligimizni istadi. Yaqin kunlarda Rizvon davolanish uchun chet davlatlariga jo'nab ketadi va u yerda jarrohlik amaliyotini o'tkazadi. Siz aziz muxlislarimizdan Rizvonni va uni davolayotgan shifokorni haqqiga duo qilishingizni so'rab qolamiz. Allohdan Rizvonning dardiga shifo berishini hammamiz iltijo qilsak, zero ko'pchiligimizning duolarimiz ijobat bo'lishi mumkin. Dunyoda saxovat pesha insonlar dardiga malham beruvchi insonlar ko'payaversin. Rizvon haqida yana boshqa xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Xolis TV kanalimizdan uzoqlashmang. Rizvonning qachon va qaysi kuni ketishi haqida ham kanalimizda videolar orqali siz aziz muxlislarga yetkazib turamiz. Ushbu videoni tezroq tarqalishi uchun o'z hissangizni qo'shing va like bosishni unutmang. Xolis TV kanalimizga obuna bo'ling.